Royaldan yengil, akalar, bilasizlar, anorli suvlar номер один i bu Royal bo'lardi. Endi Moxitolarni номер один i bu Royal bo'ladi. Inshaalloh sizlar bilan bitta degustatsiya qilamiz. Men o'zim hali ichib ko'rmadim. Birinchi mana, xudo xohlasa, sizlarni guvohligingizda ichib ko'ramiz inshaalloh. Bilasizlar, bu Afg'onistondan keladi. Так что ichida nima borligini ko'pchilik biladi, chunki bu narsa o'ziga o'rgatib qo'yadi odamni. Shuning uchun ehtiyot bo'lib ichinglar. Qani, bismillah. Ochilishi o'sha. Endi stakanga rozi bo'lasizlar. Турецкий stakan qo'yib yubordik. Bardak choy ichadigan boshqa stakan topa olmadik. Qani, bismillah. Bismillah. Rang такой. Mojito rang. Bismillah. Voy, yumshoq ekan. Bilasizlar-ku, mojitoli kisli bo'ladi-yu. Bu такой нежный yumshoq ekan.